Metro kassalari yopildi. Mana ishlamayapti. O'rniga mana Uzumbank kartasidan to'lasanglar bo'ladi yoki Map'dan bilet sotuvsanglar bo'ladi. Buni narxi 1700 so'm bo'ladi. Undan ko'ra Uzum kartalarini zakaz qilib olib, 650 so'mga avtobus, metrolarda yursanglar bo'ladi. Buni zakaz qilishni Telegram kanalimga qoldirib qo'yganman. O'tib olib zakaz bersanglar bo'ladi. Telegram kanalida o'sha silkasi bor, o'shani bosib qo'ysanglar bo'ladi. Keyin kartani to'ldirish, bankomatlar bor. O'sha bankomatlar orqali kartalarni to'ldirsanglar bo'ladi. Keyin yonida mana kartamatlar ham qo'yib qo'ygan, lekin hamma joyda yo'q bu kartamat. Kartamat yo'qligini hisobiga iloji bo'lgancha zakaz berayotganda Uzum market punktlariga zakaz berish kerak. 3-4 kun ichida Uzum market punktlariga olib kelib berishadi. Telegram kanali orqali zakaz bersanglar. Telegram kanalga kirasizlar. Kirganinglarda buyurtma degan joy bor. Shu buyurtmani bosib, u yoqda telefon raqaminglar pasport danliginglarni so'raydi. Keyin qayerga olib borib beringlar deb degan joyi chiqadi. O'sha kartani ko'rsanglar Uzum market punktlari chiqadi. O'zingizga yaqin punktni tanlasanglar, o'sha yerga bir 3-4 kun ichida olib kelib berishadi. O'zbekiston bo'yicha tekin. Telegram kanalni shundoq opisaniyada qoldiraman. Opisaniyaga o'tib, ko'rib, shundoq poiskga yozib olsanglar chiqadi.